Oh, uh, yani de yani de yani yani uh, an endi de biz de destructuring objekts yani obyektlarni qanaqa qilib destructuring qilishini ko'rib chiqdik endi esa biz destructing ya'ni aralarni qanday qilib destructuring qilishini ko'rib chiqamiz op keling buning uchun manda aytaylik bitta erra yartamiz names degan bo'lishi mumkin yana ismlar bo'lishi mumkin yana bu bo'lsin jaja bu bo'lsin kaka va bu bo'lsin chacha hop mana bunday ismlarimiz bor buni biz qanday qilib destructuring qilishimiz mumkin buni destructuring qilishingiz uchun let любona nom xuddi shunday ya'ni obyektlarda biz jingalak qavsdan foydalangandi ya'ni ra bo'lgandan keyin bu qat'iy qavslardan foydalanamiz bunga bo'lishi mumkin first degan nom berishimiz mumkin ikkinchisiga biz middle degan o'rtadadga nom berishimiz mumkin xohlagan nom berishingiz mumkin va uchinchisiga last degan nom berishimiz mumkin va teng bo'ladi namesga chunki biz namesni olyapmiz hop keling seljga chiqarib ko'ramiz Search first middle va last mana bunaqa middle deb yozib ko'ramiz ko'ramiz va bizda jacha kaka chacha hammasi o'zining ma'nosida chiqishini ko'rgan bo'lsangiz kerak mana bunday holatda siz bemalol ishlatishingiz mumkin ekan agar siz firstni o'zini qoldiradigan bo'lsangiz faqat firstni o'zi chiqadi va bu jaja ko'ryapsizmi ya'ni faqat first kerak bo'lsa first agar siz kaka bilan chachani bitta bo'lsangiz birinchisi first deb olgin mana birinchisi firstga teng bo'lyapti qolganini olmoqchi bo'lsangiz uchta noqta qo'yib любой nom last deb qo'yishingiz mumkin va keling lastni ham ko'raylikchi nima bor ekan last va biz ko'ramiz mana qolgan ikkitasi shunday holatda ham siz bemalol ishlatishingiz mumkin bo'lar ekanesishlatishingiz rest, mumkin buni ko'proq praktik qiling o'shanda o'zingizning esingizda ko'proq qolishi mumkin bo'ladi